Adasi ishdan so'ng uyga kelib eshikni jiringlatibdilar, eshikni taqillatibdilar, lekin men eshitmabman. Eshik ham buni ustiga ochiq qolgan. Hayron bo'lib kirsalar, men uyni tozalayapman, пылесос qilyapman. Atrofimda esa maymunchalar to'polon qilishmoqda. Dadasi bundan hayron bo'lib, bu jarayonni bir zum kuzatibdilar. Biz hattoki buni sezmabmiz ham, sababi meni ishdan chiqqan пылесос im juda bir meni asab tolalarimni yemirayotgan payt edi. Uni ustiga shumdagilarim xuddi multfilmdagi maymunchalarga o'xshab atrofimga girdi-keparak bo'lib, to'polonni eng kuchlisini qilishayotgan edi. Dadasi bir zum bizga tikilib qolib, rahmlari kelib, qaytib chiqib ketibdilar. Men hattoki bu holatni sezganim ham yo'q va qaytib kelib, men orzu qilgan orzumdagi Roboklin пылесос larni menga hadya qilib olib ketdilar. Vau! Men buni ko'rib juda ham hayratda qoldim, chunki buni men aslo kutmagan edim. Bayramga ayollarga eng yaxshi sovg'a bu Roboklin пылесос lar ekanligini xo'jayinim ham oxiri tushunib yetibdilar. Men buni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Sababi biz nozik xilqat ayollarni eski пылесос kabi ortiqcha kuchini sarflamagan holatda mexanik tarzda Roboklin пылесос lari gilam tubidagi changlarni ham o'ziga so'rib oladi. Undan tashqari esa biz oldingi zamon ayollarga o'xshab gilamlarni ko'chaga olib chiqib, sudrab, suvlar bilan yuvishga umuman hojatimiz yo'q. Uyda turgan holatda esa gilamlarni bemalol Roboklin пылесос lari orqali yuvib tozalab olishimiz mumkin. Farzandlarim ham xursand, sababi havoni ham tozalab beradi. Ha, aytgancha, siz ham aynan Roboklin пылесос larni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, meni nomimdan chiqsangiz chegirmalar mavjud.